Uyimga tunikafon qildiraman deb yuribsiz-u, o'ylanib yuribsiz, qanaqa tunikafon qilsamikin deb. Assalomu alaykum, aka ukalar, salomatmisizlar? Navbatdagi tunikafon xizmatimizni Farg'ona viloyati Quvada qilib berganmiz, akalar. Ko'ringlar, agar ma'qul kelsa, o'ylanib yurgan bo'lsanglar, bemalol xonadonlarga mana shunaqa fason dizaynlarda tunikafonlarni qildirib olsanglar bo'ladi. Xo'p, aka ukalar, bu xonadonimizga oq мокрый hamda gold цвет dan foydalanganmiz. Darvozaxonamizga bitta kosmoslarimizdan qo'yib, mana полностью ayvonlarimizni ham tunikafonlardan qilib berganmiz. Xo'p, qadrdonlar, kimga mana shunaqa tunikafon xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol quyida raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Narx navolarimizga keladigan bo'lsak, 120 ming so'mdan 140 ming so'mgacha, yana joyda holatlariga qarab narxlar kelishilgan holatda qilinmoqda. Faqat bir narsani e'tiborga olasizlar, tunikafonda ishlatilgan materialning kvadratiga pul olinadi, joyda kvadratiga emas. Shuni inobatga olib biz bilan bog'lansanglar, kelishib olishimiz osonroq bo'ladi, aka ukalar. Ko'ringlar, kosmoslarimiz ham juda ham xonadonga yarashgan, akalar, mana. Ayvonlarimizga ham tunikafonlarni go'zal qilib qilib berganmiz. Ustunlarimizni ham hatto tunikafon qilganmiz, akalar. Tarnovlar qilib berganmiz ichkari tomonlarimizga, qadrdonlar.